ularni seving nusa qara chumollar bir biriga qo'l berishyapti qara uf yo'q abdul ular, ular, yani wow, abdul, ular bir biriga qo'l berishmayapti ular mo'laplari, ya'ni antenalari orqali bir birlariga xabar berishyapti voh ajoyibku abdul chumollar ajoyib mavjudotlar ular to'da bo'lib yashaydilar Hmm. ularning yana bir hayratlanarli jihati shundaki o'zlarining og'irliklaridan 50 barobarini ham ko'tara oladilar menga qaranglar nima topib oldim voy bolaponku <laughs> astaffirullohcho <laughs> qayerdan olding ra? Ana u yerdan men bu qushchani boqib olmoqchiman boqib olmoqchisan yo'q ra iniga qaytarib qo'yib qo'y bechora qushcha biz uni o'zimiz uyda boqsak bo'lmaydimi h bo'ldi qushchani iniga qaytarib solib qo'ydim barakalla ha to'g'ri qilding ra axir hadis ham bor ku. rasululloh alayhissalom qushlarni nobut bo'lgunlaricha qafasda saqlashdan qaytarganlar tushunarli unda qaysi jonivorlarni uyda boqsak bo'ladi men ham uyda hayvon boqishni juda istayman uy hayvonlarini o'rniga chumolilarni boqsang bo'ladi qanday bo'lar bo'larekan a hazillashyapsanmi ra oyijon ha qizim <laughs> <laughs> men bog'imizdan polaponni topib olgandim Voh, wow. biram shirin ekan men uni uyda boqmoqchi edim lekin akam ruxsat bermadi uyni ichida qush boqmoqchimisan qizim h hmm. ona qush polaponini yo'qotib qo'ysa bundan qattiq ranjiydi ularga achinmaysanmi ra Rasul akram bizni hayvonlarga zulm qilishdan qaytarganlar ha tushundim ko'rdingmi <laughs> to'g'ri aytgan ekanmanmi ustozimiz azoblangan va do'zaxga tashlangan bir ayol haqida hadis aytib berganlar chunki u mushukni o'lib qolguncha qafasda saqlagan ekan to'g'rimi oyijon ha mushugiga ovqat bermagan hatto suv ham astag'firulloh anta voy raraga nima bo'ldi e e shoshmay tur hozir kelaman qani ol ich anta shunda sog'lom bo'lasan kelaqol qani suvdan ich rara alloh subhana va taolo barcha maxluqotlarga mehr muhabbat ulashgan shuning uchun olloh yaratgan mavjudotlarga mehr shafqatli bo'lganlarga ajr savoblar beriladi a voy yo'q ada senga nima bo'ldi qani qani mana bundan yeb ol qorning ochgandir a qo'llarimizni yuvib yuraylik hmm. bismillah Am. ra qo'llaringni yuvdingmi xir qo'llarda juda ham ko'p mikroblar bo'ladi yuvmasang qorning og'rib qoladi mazza mikroblar mikroblar voy o'yinchoqlarni ko'pligini yoqimtoy ekan mikroblar ey qoch nari ket qochinglar hi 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 hi, hihi yaramasnusi hoy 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 nima to'polon bolalar nima gap qizalog'im akam g'ashimga tegdi uyqumni ham oyjon. oyijon yo'q oyjon. men unga ovqatlanishdan oldin qo'l yuvish kerakligini chunki yuvilmagan qo'llarda oh, mikroblar ko'p bo'lishini eslatib qo'ydim to'g'ri o'g'lim chindan ham tozalik islomning muhim shartlaridandir muslim rivoyatining ikki yuz yigirma uchinchi hadisida poklik iymonning belgisidir deyilgan oh, o shunaqami oyijon oyijon men mikroblardan juda qo'rqaman mikroblardan hmm, men bo'lsa ulardan qo'rqmayman quyoshcham chunki men ularga qarshi kurashish yo'lini bilaman oyijon unda menga ham o'rgating men ham mikroblardan qo'rqmaslikni istayman <laughs> bo'pti qo'llaringizga suv oling kaftlaringizni <laughs> ustidan yuving barmoqlaringiz orasi ham qolmasin o'ng qo'lni chap qo'lni tirnoqlar ham yoddan chiqmasin qo'llarni chayishni unutmang so'ng sochiq bilan arting yaxshilab quriting qo'llaringizni yuving yuving va yana yuving voh qo'llarim top bo'lib qoldi Oyjon, sizga gap yo'q mana endi men ham mikroblardan qo'rqmayman barakalla oson ekanmi qizim Hmm, bu nimani tovushi bo'ldi juda qiziq <laughs> bu sizmi akajon <laughs> <laughs> ha men qornim ochdi-da. Oyjon, tushlik qilamizmi yuringlar hoy shoshmang nima tushlikka mikroblarni yemoqchimisiz Hmm? avval qo'llaringizni <laughs> sovulab yuvishingiz kerak o ha ye unutibmanku ra alloh esa poklanuvchilarni sevadir tavba surasi 108 oyat mutakabbir bo'lma <laughs> <laughs> mashaalloh maktabda olgan a'lo baholaringizdan juda ham xursand bo'ldim o'zimni a'lochilarim barakalla alhamdulillah <laughs> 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 rahmat oyijon axir doim darslarimizni tayyorlashda ku. demak siz ham a'losiz raraning bu yilgi yutuqlaridan ham quvondim Mashalloh. bog'chadagi eng a'lochi bolalar safidan joy olibdi eng ko'p suralarni yodlagan bolalar qatoridan yana eng ko'p yulduzchalarni ham chunki biror marta ham kech qolmadi yana boshlandi yana o'qish bilan yozishn ham hammadan birinchi o'rgandim yana ko'p xonali raqamlarni ham yodlab oldim hech kim mendan o'ta o'tolmaydi bog'chamizning bu yilgi eng aqlli tarbiyalanuvchisi rara biram aqllisanku rara tabriklayman yana boshidan Voy bu. bu videoni yana necha marta qaytadan hmm. ko'rmoqchisan a hmm. buni nimasi yomon yo menga hasad qilyapsizmi o'zingiz yil o'quvchisi bo'la olmaganingiz uchunmi xuddi mendek hmm? <laughs> ha ya oyim ham meni sovg'a bilan siylashga so'z bergandi astag'firulloh qara kibirga berilishni boshlayapsan tinmay maqtanyapsan tag'in oyingdan sovg'a kutyapsan axir allochi bolalarga sovg'a berilishi kerakku to'g'rimih hmm? va'da qilganimdek mana raraga atalgan sovg'a <laughs> voy rahmat oyijon <laughs> mana bunisi nusa uchun iya <laughs> yeah. nima uchun menga sovg'a beryapsiz axir o'tgan yil ham olmagandimku ha oyijon akam yil o'quvchisi bo'lmadi-ku. yutuqlari ham yo'q bu yilgi hamma yutuqlarga erishdi-ku. Astagfirulloh ra nega bunaqa deyapsan rara ham bu yil ko'p yutuqlarga erishdingiz ikkingiz ham birdek mukofotga loyiqsiz hmm. o'zingizdan faxrlanishingiz mumkin lekin kibrlanish yaramaydi boshqalarga past nazar bilan boqish odobsizlikdir hmm. o'qtdingmi kibrlanish lekin men kibrli emasmanku <laughs> ra bilasanmi kibrlanganlarning dost <laughs> do'sti kim bo'ladi ularning do'sti shayton ular boshqalarga past nazar bilan boqishadi oqibatda ma? o'zlarini hammadan zo'r <laughs> deb bilishadi unda men la'nat shaytonning do'stimanmi darvoqe bolalar allohning buyrug'iga bo'ysunmagan va odam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortgan iblis hikoyasi esingizdami ha ha iblis kibrga beriladi chunki u olovdan yaratilgan edida odam alayhissalom esa tuproqdan yaratilgan edi shunda iblis o'zini odam alayhissalomdan buyukroq his qilganidan allohning qahriga uchraydi o'sha voqeadan so'ng iblis jannatdan quviladi do'zaxda abadiy qolishi haqida xabar oladi astag'firilloh meni kechir yo olloh shaytonga do'st bo'lishni hech qachon istamayman so'z beraman endi hech qachon kibrga berilmayman boshqalarni ham o'zimdan past ko'rmayman men hech qachon hech qachon shaytonga do'st bo'lmayman oyijon siz ham meni kechiring hmm. Akajon, mayli qisi yo'q boshqa kibrlanmagin demak sovg'a bermasam ham bo'ladimi endi unday qilmang oyijon i sovg'alarni do'konga qaytarsakmikan oyijon sovg'alarni qaytarib olmang alloh subhanah va taolo nazdida o'zini naqadar ojiz ekanligini anglagan bandaning qalbida zarracha kibrga joy qolmaydi voy zo'rku alhamdulillah alauilla savob amal ajri assalomu alaykum assalomu alaykum ra unutma bo'lgan voqea haqida hech kimga og'iz ochmayman lekin aka vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh eh diviy xola onajoni sinif polvoni bilan jajhigina malikasi keldi voy nussa nega ust boshing kir bo'lib ketdi chunki biz hmm bizh haligi hammasi joyda xolajon ko'chada o'ynayotgandim shuning uchun kir bo'lib ketdi Qizi, men borib yuvinib olaman Hmm. Hmm, jahlim chiqyapti Hmm. qizchamiz negadir xafa ko'rinadimi nega bu qadar xomush ko'rinasan mitta malikamha xafa emasman rostanmi voy muzqaymoq ha xafa bo'lganim yo'q chindanham aytadigan gaping yo'qmi ochig'i biroz xafaman bo'lgan voqeani aytsam qanday voqea ekan qani eshitaylikchi xullas xolajon o'sha shoshqaloq bola akamni qattiq turtib o'tib ketdi astag'forillah xo'sh keyinchi nusa yiqilib tushdimi? Hmm, Bechoragina. o'sha bola ko'ziga qarab yurmaydimi keyinchi e, ey akam yiqilsa ham o'sha bola yordam bermadi biram jahlim chiqib ketyaptiki judayam betarbiya bola ekan uni ustiga kalaka qilib qarab turdi <laughs> kalaka qilib qarab turdi xullas <laughs> <laughs> shunaqa <laughs> bo'ldi xolajon <halacan. gülüyor> lekin hech kimga aytmaslikka so'z berishingiz kerak xolajon <laughs> voy xudoimey o'zing sabr ber lekin bunga ko'z yumib ham bo'lmaydida nahot nussani oyog'ini ko'rmagan bo'lsa yo'q agar men o'sha yerda bo'lganimda edi u meni uni boplab uh u a axir so'z bergandingku kechiring akajon hammasi mana shu muzqaymoqni deb bo'ldik opa biz tezda de o'sha bolani topishimiz kerak qarang nutsani turtib yiqitib ketib qolibdi yordam mm -hmm. berishni mm -hmm. o'rniga sheriklari bilan shivirlashib nutsani masxaralashibdi eh o'ta ketgan vijdonsizlik o'sha bola qarshimdan chiqsa bormi boplab ta'zirini berib qo'yardim mm -hmm. astag'firulloh devi tavba qil bilaman bo'lgan ishdan jahling chiqyapti buni eshitib jim turish ham oson emas lekin biz unga qo'pollik bilan javob qilishimiz noto'g'ri bo'ladi ayniqsa bir birimizga qo'l ko'tarishimiz lekin o'sha bolani tartibga chaqirib qo'yish kerak opa xolajon hmm. men uni allaqachon kechirib yubordim <laughs> o'sha betarbiya bolani kechirish oson emas bordiyu senga biron korhol bo'lganida de nima qilardik tushunmayapsanmi nussa <laughs> to'g'ri aytyapti singiljon rasuli akramning yo'llarini tutgin kechirimli bo'lgin to'g'ri kimdir bizga zulm qilsa mazaxlasa yoki bizni g'iybat qilsa inshaalloh buning sabriga ajr savob olamiz rasulullohning yo'llari ajru savoblar rostdanmi aka albatta ra al arof surasining 1.99. yuz to'qson to'qqizinchi oyatida alloh subhanahu va taolo shunday deydi o kechirimli bo'ling yaxshilikka buyur va johillardan yuz o'gir mashaalloh iltimos meni kechira qolgin hmm. rarani gaplarini xayolimni bo'rttirib yuboribman ha xolajon ta'sirlanib ketdingizmi <laughs> alloh bizni kechirimli bo'lishga buyurgan hmm. yomonlikni yaxshi amallar bilan tark etish lozim to'g'rimi bilarkansiz xolajon nega unda bunchalik jahlingiz chiqdi hmm. xo'sh endi o'sha ajru savoblar qani oyijon akangni turtib ketgan so'ng mazxara qilgan o'sha beodob bola tufayli nussa qilgan sabriga ajr savob oladi Mashallah, opajon men so'z beraman va'da beraman agar yana shunga o'xshash hodisa yuz bersa sabrliroq bo'laman chuqur nafas istig'for va inshaalloh qilgan sabrimiz uchun ajr savob olamiz to'g'rimi olajon haligi xolamning tishlari <laughs> voy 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 tushunmadim nega birdan pikirlashib qoldinglar a ha? men haqimda gaplashyapsizlarmi ha, sabr ajr savoblar xolajon <laughs> shunchaki bizni noto'g'ri tushunmang haligi shokolad bo'lagi tishingizga yopishib qolibdi bolangizni uyaltirdingiz yomonlik va zulmga yomonlik bilan javob qaytarmang bu rasul i akramning go'zal amallaridandir xolajon kulgili bo'lib qolibdiz avval o'zingga boq keyin no'g'ira qol ushbu multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat